endi esa dasturimizni dunyo sahna ro'y berayotgan muhim voqea va hodisalar tafsiloti bilan davom ettiramiz xitoyda havo harorati 50 darajadan oshdi bu iyul oyi uchun rekord ko'rsatkich ekani aytilmoqda 16 iyul kuni mahalliy vaqt bilan soat 19:00 ga -ge kelib xitoyning shimoli g'arbiy qismida shinjon uyg'ur ma'muriy hududida havo harorati 52.2 darajagacha ko'tarildi bu iyul oyidagi harorat rekordi deb xabar bermoqda xitoy meteorologiya boshqarmasi iyul oyi uchun avvalgi rekord 2017 yilda 50.6 daraja issiq bo'lganda qayd etilgandi yangi rekord turfan shahri yaqinidagi sanbao qishlog'ida qayd etilgan mahalliy aholiga uylarni tark etmaslik masofadan turib ishlash va o'qish tavsiya qilingan shaharda asosiy ko'chalar va magistral yo'llar maxsus uskunalar yordamida suv sepilib sovutilmoqda iyun oyida ham xitoyda 39.4 darajalik rekord yuqori havo harorati qayd etilgandi hozirda amerika qo'shma shtatlari va janubiy yevropa mamlakatlarida ham anomal issiq havo hukm surmoqda ispaniyaning palma orolida esa o'rmon yong'inlari ro'y bermoqda xavfli hududlardan to'rt mingdan ortiq odam evakuatsiya qilingan yong'inlarni o'chirishga uch yuzga yaqin o't o'chiruvchilar shuningdek o'n bitta vertolyot va samolyotlar jalb etilgan yong'in shamol iqlim sharoiti va issiqlik tufayli juda tez tarqaldi mahalliy hokimiyat ma'lumotlariga ko'ra 4700 gektardan ortiq maydon yong'indan zarar ko'rgan yong'in punta gorda shahri yaqinidagi o'rmonzorda boshlangan qo'shni texarafi munitsipaliteti meri ham aholining bir qismi evakuatsiya qilinganini bildirdi yevropa o'rmon yong'inlari